Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasi tomonidan viloyatimizning barcha tuman va shaharlarida 2026-yil 1-yanvardan soliq va qonunchilikka kiritilgan o'zgarishlar va qo'shimchalarning mazmun mohiyatini tadbirkorlik subyektlari hamda keng jamoatchilikka yetkazish maqsadida seminarlar tashkil etilmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan navbatdagisi Sardoba tumanida bo'lib o'tdi. Sayyor uchrashuv davomida Sirdaryo viloyati soliq boshqarmasi mas'ullari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining naqdsiz hisob-kitoblarni ommalashtirish va yashirin iqtisodiyot ulushini qisqartirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonining mazmun mohiyatini tadbirkorlarga yetkazishdi. Qayd etilganidek, naqdsiz to'lovlarni ommalashtirish maqsadida 2026-yil 1-apreldan boshlab ayrim faoliyatlarda faqat bank kartalari va elektron to'lov tizimlari orqali faoliyatlarni amalga oshirishi belgilangan. 2026-yil 1-yanvardan boshlab barcha savdo va xizmat ko'rsatish sohalaridagi yuridik shaxslar tomonidan banklarda generatsiya qilingan yagona QR kod orqali elektron qabul qilishni yo'lga qo'yishi lozimligi va bunda 2026-yil 1-iyuldan barcha savdo va xizmat ko'rsatish sohasidagi yuridik shaxslarda yagona QR kodli to'lov tizimi orqali to'lovlarni qabul qilish ham majburiy hisoblanadi. Juda katta imtiyozlar berilgan ekan, ular bilan tanishib chiqdik. 2026-yilda shu imtiyozlardan foydalanish uchun hamma tushunchalarni oldik. Masalan, hisobotlarni va o'z vaqtida topshirmaslik to'g'risidagi jarimalar to'g'risida tushuntirishlar berildi. 10 barobardan 3 barobarga kamaytirilganligi to'g'risida ham bitta davr uchun 3 ta soliq turiga bitta jarima qo'llanish haqida tushuntirishlar berildi. 10 barobardan 3 barobarga kamaytirilgani bizga juda katta imkoniyatlar berilganligi bizni xursand qildi. Avtomobillarga quvvatlagich o'rnatishga yer solig'idan, mulk solig'idan imtiyozlar berilganligi bizni quvontirdi. O'sha imtiyozlardan 2026-yilda kelajakda foydalanamiz. Shuningdek, muloqotlarda yaratiladigan elektron platformalar to'g'risida ham ma'lumotlar berildi. Yakka tartibdagi tadbirkorlar hamda o'zini o'zi band qilgan shaxslar uchun yaratilgan elektron platformalar bu borada O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 12-avgustdagi yakka tartibdagi tadbirkorlar hamda o'zini o'zi band qilgan shaxslar uchun qulay shart-sharoit yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori talablari, tadbirkorlarga yaratilgan qulayliklar va soliq solish tizimidagi o'zgartirishlar tushuntirildi. 2026-yil 1-yanvardan boshlab yillik aylanmasi 1 milliard so'mgacha bo'lgan yakka tartibdagi tadbirkor va o'zini o'zi band qilgan shaxslar uchun aylanmadan olinadigan soliq stavkasi 1% miqdorida belgilanganligi, qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarining shaffof faoliyat yuritishini ta'minlash maqsadida qishloq xo'jaligi mahsulotlari realizatsiyasi uchun qo'shilgan qiymat solig'ining 0 stavkasi joriy etilganligi, ularga qo'shilgan qiymat soliq summasi 3 kun muddatda avtomatik qaytarib berilishi ko'zda tutilganligi yuzasidan ham tushunchalar berildi. 2026-yildagi o'zgarishlar tadbirkorlarga yaqindan yetkazildi hamda targ'ib qilindi. Bunda o'zgarishlar asosan Prezidentimiz tomonidan chiqarilgan 247-sonli farmoni xolis paynet bo'yicha to'liq tadbirkorlarga tushuncha berildi. Tuman tadbirkorlarda o'zini o'zi band qilganlar, yakka tartibdagi tadbirkorlar hamda aylanma soliq to'lovchilarga juda ham ko'p qulayliklar yaratilganligi bo'yicha to'liq tushuntirishlar berildi. Viloyat soliq boshqarmasi mutaxassislari tomonidan viloyatdagi tadbirkorlik subyektlari mahalla yettiligi o'zini o'zi band qilgan holda faoliyat yuritayotgan fuqarolar bilan uchrashuvlar o'tkazilib, soliq qonunchiligidagi yangiliklar tushuntirilmoqda. Jumladan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 28-noyabrdagi soliqlarning yig'iluvchanlik darajasini oshirish va faol soliq to'lovchilarni rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori yuzasidan soliq xodimlari joylarga chiqib, davra suhbatlari tashkil etib, tushuntirish va targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Jarayonlarda tadbirkorlarni qiziqtirgan savollarga mutaxassislar tomonidan atroflicha javoblar berilib, ular faoliyati jarayonida yuzaga kelayotgan muammo va takliflari tinglandi hamda tegishli tavsiyalar bildirildi.